Magnetit deymiz. Magnetit bu korroziya, zangillash, o'zbekchasiga zangillash anaqasi, kimyoviy anaqasi hodisasi. Bu qatdan paydo bo'ladi. Agarda bizda suv, kislorod va temir bo'lsa, zangillash hosil bo'ladi. Doim sistema otopleniyamizda suv, temir, havo bo'lsa, zangillash paydo bo'ladi. Shuning uchun zangillashni ko'p qilib o'tirmayman. Temirli joylarimizda panelli radiatorlarimiz bilan trubalarimiz bo'ladi. Temir bor joyda ham zangillash sekin turib qolib, yemirib, teshib, bizani anaqamizni bizadi, nima bo'lsa, radiatorimizdan teshib qiladi. Ikkinchisi, har xil shlaklar kirlarimizni, har xil klapanlarimiz bor, kranlarimiz bor, balansirovочныйlar bor, termostatik klapanlar bor. Shunaqa joylarda, ochilib yopiladigan joylarda profilda sal kichkinaroq bo'lgan joylarda yig'ilishni boshlaydi, yopishishni boshlaydi va ularni ochib yopganimizda orasida shu yopishib qolgandan keyin uni sekin-sekin ishdan chiqarishni boshlaydi. Oxirigacha yopilmaydi, oxirigacha ochilmaydi va asta-asta sekin yillar mobaynida ishdan chiqaradi. Uchinchi anaqamiz kotelimiz. Kotellarimizda hozir modniy bo'lgan teplovoy nasos, sizlarda ham hozir juda rivojlanayotgandir. Teplovoy nasoslarimizda ham teplamenniklar bor, plastinchli, ularning orasi ham juda ham ingichka. Kotellarimiz, kondensatsion kotellarimiz ayniqsa teplamenniklarni agar ochib qarasanglar, suvlaydigan joyi juda ham anaqa tor bo'ladi. O'sha joylarda yig'ilib qolgandan keyin mana kir yig'ilib qolgandan keyin pastdan olib juda ham katta gradusda uradi. Mana anaqamiz agar toza bo'lsa 160 gradus bo'ladi o'zi, agar kir bo'lsa 300, 400, 500 gradusga chiqadi. Chunki mana bu kir yoqdagi olov issig'ini suvga bermaydi. Suvga bermagandan keyin temir o'zi dushab qolib qizishni boshlaydi. Hammamiz bilamiz, olov sekin-sekin qizdirgandan keyin любой temirni o'zini anaqasi bor, temperaturasi bor, plavka temperaturasi. Sekin-sekin kuydirib, eritib ishdan chiqaradi. Shuning uchun bizning birinchi anaqamiz uyimizning yuragi bo'lgan, obyektimizning yuragi bo'lgan kotelni teplamennikni asrash eng qimmatli narsamiz. Shuning uchun doim uni toza tutsak, uni KPDsi doim yengidek bo'lib turadi. O'zini isitib berishi ham, o'zidan chiqarayotgan issiqlik qo'shib berishlari ham hammasi yuqori darajada bo'lib turadi doim. Bundan tashqari, bundan sizlar juda ham tanisizlar. Oldindan biz sirkulyatsion nasoslarni ko'p qo'yib kelganmiz hammamiz. Men o'zim 2 yil santexnik bo'lib ishlaganman. 2003, 2004, 2005 yillarda institut o'qib yurardim. Akam santexnikda, men ham ishlab yurardim. O'zimga ham tanish. Sirkulyatsion nasoslarga u paytda biz filtrlar qo'ymasdik, обратный klapanlar qo'ymasdik, bilmasdik, ilmimiz yo'q o'sha paytda. O'sha sirkulyatsion nasoslarga ham ko'p kirlar kirib qolardi. Va sirkulyatsion nasoslarimiz 2 yil, 3 yil, ba'zilari 1 yilda, ba'zilari 4 yilda o'zingizga ham tanish buzilib qolardi. Buzilgandan keyin ochib qarasa, ichi to'lgan bo'ladi, kir bo'ladi, kirchatkasi, bu ham hammasi shu kirlarning hisobidan. Kirlar yig'ilib yopishadi, kirchatkalar yopishgandan keyin bir-biriga ishqalanadi, oxiri to'xtaydi, nasos qizishni boshlaydi va kuyadi. Bu ham nasosimiz ham sistema otopleniyada eng qimmat narsalardan, kotellardan keyin qo'yiladi. Hozir biz kirlarni sistema otopleniyadan yo'q qilish, tozalab olishda evolyutsiyasini ko'ramiz. Birinchi bizga hammamizga ayon bu filtr, grizevik deymiz, setchli uгловой filtr, har xil nomi bor. Bundan keyin bizda deshlamatorlar. Deshlamatorlarning birinchi toifasi vertikal, keyin 4 Mac plus chiqdi. Bu yerda уже magnit qo'shilgan va filtr qo'shilgan va 4 Mac degan anaqalari chiqdi. Mana Andrey hozir bittasini beryapti, akam bilan qo'liga qo'l qilib anaqa qilib chiqasiz. Men sizlarga hozir bitta narsani tushuntirib o'tishim kerak. Filtr bilan deshlamatorni ikki xil anaqada ishlaydi. Fizikaviy qonun bo'yicha agar aniqlangan bo'lsa, filtr o'rtada turib oladi, potokda, sirkulyatsiyaning o'rtasida turib oladi, setkasini yoyib olib. Hammamizga ayon filtr necha mikron bo'ladi, teshigi kim esida qolgan? Setkasini teshigi razmeri. Kim o'qigan? Aynan biz ko'pchilik ishlatadiganimizda o'rtacha anaqasi bor-da. Hech ochib qaraganmisizlar? 400 dan 500 mikrongacha bo'ladi. Bu degani 1 mm 0.4, 0.5
millimetrdagi darajadagi kirlarni o'zi ushlab qoladi. Filtr nima qiladi? Sirkulyatsiyani o'rtasida turib oladi. 0.05 millimetrlik частицаlar ushlab qoladi. Undan hammasi kichkinalari o'tib ketaveradi. Filtrimiz mana shunaqa qilib tozalashni boshlaydi. Deshlamator bo'lsa, deshlamator bunaqa narsa yo'q, unda unaqa setka, mayda setka narsa turmaydi. Ko'rgan bo'lsangiz, ichida boshqacha setka qilingan. U prosta siklitskiy deyiladi. Filtr bittada hamma kirlarni ushlab olsa, ikkita sirkulyatsiyada deshlamatorga bir necha marta sirkulyatsiyani aylantirib, o'zida tozalash nafasini oshiraveradi. Masalan, bitta o'tda 2% kir oldi, yana bitta o'tda 4% va hokazo. 50 marta o'tganda o'sha effekti juda ham baland bo'ladi. Kalifiyda deshlamator filtrlari. Hozir biz filtr bilan deshlamatorni ko'rib chiqdik. Men bitta hozir slaydda tushuntirib berdim sizlarga. Endi filtrni biz qayerga qo'yamiz? Oldin filtrni eng aniq bo'lgan joyimiz, asrash kerak bo'lgan joyimiz kotolga qo'yardik, to'g'rimi? Kotolga qo'yganmiz.